Assalomu alaykum. Ana chempion aka. Chunjilikdan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum qil. Pechat kelgan u. Chempion bo'ladi inshaalloh. Inshaalloh. Inshaalloh chempion bo'laman deng. Inshaalloh. Inshaalloh. Qani baraka. Yaxshilab tur. Futbolchi. Ha, brother. Arendaga kuchlisan, ha? Bismillah. Yaxshilab. Kuching boricha. Tiq oxirigacha bo'la. Qani urchi? Hurmat qilib, yaxshi ko'rib, yurtini bayrog'ini xudo xohlasa balandga ko'tarib yuradi. Hop bo'ladigi. Rahmat degi. Namojon Rahim Osiyo chempioni bo'lib, Yasinga o'zini рокировка sini bergan keldi. Yasin pichoqlashdingmi? Jonimni yo'qotishdan qo'rqaman.